bugün evlenme geldi. Хорошо? Они встают 2-2, правильно? Ты атакуй вот эту зону. Хорошо? Вот, вот прям сюда. Коч, коч! Oh!
Champions! Vamos! Üçün oldan çıkıp etkenimiz bu karakter evazıge. Birinci bölümden ki kereyli geplerini top aldık, murabbiyimiz hem. Öyleyim ben ki bu kulisle yok adıgı oyun oldu. Özümüz küçümüz kişandı. Üçü üç kıldı, özümüzden ayıbımız bile dördüncü golü koyu vardı. Ben de Cam olsun tebrikliyim hem. Özümüzü hatta tufaylı üç kızı vardı. Endi buni bilmadim, tengma-teng kurash. Baribir BMB jamoasida kuchli o'yinchilar bor. Men bu bilan bizni kuchsiz demoqchi emasman. Baribir shunaqa paytda BMB jamoasi bilmadim nimaga shunaqa oxirda barini qilib ketyapti. Men o'ylaymanki, chempionat yanada qiziq bo'ladi. Xudo xolasa biz endi chempionatda endi ularni yutishga harakat qilamiz, xudo xolasa. Har bir insonda chempion bo'lgandan keyin menimcha so'z bilan ifoda qila olmaydigan taassurotlar o'tsa kerak ichidan. Juda ham yaxshi taassurotlar bo'ldi. Xudoga shukr, qiyin bo'lsa-da g'alabaga erishdik. Buning uchun murabbiylarimiz shtabiga rahmat aytib qolamiz. Albatta yigitlarimizga rahmat aytib qolamiz. Uchun oldinda borib turib, ikkita golga o'tkazib yubordik. Bundasidagi nima sabab bo'ldi? Xotirjamligi berildimi yoki bo'lmasa raqibni ozgina mensimasdan harakat qildi? Yo'q, raqibni mensimaslik degan narsa yo'q, chunki AGMKni hammamiz yaxshi bilamiz, juda ham shakllangan jamoa. Menimcha shu hisob uchun o'l bo'lgandan keyin ozgina bolalarda bo'shash paydo bo'ldi, shu hisobiga gollar o'tkazib yubordi. Oxirda nima evaziga g'alaba qozonib ketdi? Oxirda menimcha yigitlarning ajoyib xarakteri evaziga g'alaba qozondi deb o'ylayman va hammani u bilan tabriklab qolaman. Klub miqyosida yana qayd etgan natijalarimizni bundanda yaxshilash, ya'ni chempionlikni himoya qilish, barcha titullarda g'olib chiqish niyatimiz. Stop.